Hatto mana bu yil yaqinda bo'lgan ulamolar kengashida biz qaror qabul qildik. Butun O'zbekiston bo'yicha bu qarorni aytdik. Janoza o'qigan domlaga pul bermang deb aytdik. Berilmasin, masjidga ham to'lamang, domlaga ham bermang. Chunki kim borib janoza o'qisa bir qiyrat savob beriladi deganlar payg'ambarimiz alayhisalom. U qiyrat nima deganda Uhud tog'i dedi. Uhud tog'ichalik savobni Alloh berib, haqqini berib qo'yapti. Bermaymiz bu narsani. Majbur qilib borib o'zi mana shunaqa yetimi bor, bir xil o'rtada xizmat qiladiganlar bo'ladida, yugurib kelib domlaga bermasa ham bo'lmaydi, janoza ham o'tmaydi. Noto'g'ri bu gap. O'zi yetimi bo'lib turgan bo'lsa, domlalar ham borib hech qachon menga janozadan pul ber demaydi. Bunaqa domla yo'q. Kim aytayotgan bo'lsa bu tuhmat qilmaydi. Men 100% kafolat beraman, domlalar bunaqa demaydi. O'rtada turgan odam qiladi bu ishni. Shuning uchun endi biz oshkora buni murojaat qilib qabul qildikki, berilmasin. Berilmasin. Yaxshisi bu ham bir namuna bo'lsin o'sha yetimparvarlikka. 7, 20 qilasan, u qilasan, bu qilasan deb qiynashni o'rniga ularga kirib boshini silaylik. O'qishi nima bo'lyapti? Bir beva ayol qolgan bo'lsa, bu bechora nima qilyapti? Ana buni qarash bizni jamiyatga burchi azizlar. Yetimparvarlik islomning eng yaxshi tarbiya bergan, bizga qoldirgan meroslaridan bittasi mana shu yetimparvarlik. Hatto aytadiki, yig'lamaydigan odam bo'ladi-yu, qalbi qattiq. Bir xilgi odamlar shunaqa deb aytadi, nimagadir yig'lay olmayman deydi. Juda ham qalbi qattiq odam bo'ladi, o'zi yaxshi odam, lekin qalbi qattiq. Bir sahoba kelib payg'ambarimiz alayhissalom shunaqa degan ekan, mani juda ham qalbim qattiq, hech yumshata olmayman deganda Rasulimiz alayhissalom yetimni boshini sila degan ekan. Yetimni boshini silasa qalb yumshaydi. Yetimparvarlik shunaqa. Shuning uchun yaxshisi mana shu tomonga e'tibor qilaylik.